burgut tog'da ulg'ayadi 5 kitob 22 trek oqsoch biroz ortaga tisarildi va men men deya dovdiray boshladi ha xuddi sen chunki men yo'qligimda xo'jayning bilan nima ot o'yinlari qilganingni men bilmayman-ku. shundaymi qo'ysangchi deya uni yupatgan kishi bo'ldi abram Xursan hidirovichning kuni shunga qolmagandir boy qo'lini qayoqqa uzatsa yetadi yosh yosh jononalar og'ushida javlon urgandir xonzoda uning gapiga kuldi sen uni bilmaysan to'g'risini aytsam xursand senga nisbatan ikki karra ko'proq pishiq puxta hech qachon bir joyga pul sarflamaydi hamisha tekinini xush ko'radi u mayli nima deb o'ylasangiz o'ylang ammo men biror marta ham sizga xiyonat qilmaganman aksincha siz uchun qayg'urganman dedi oqsoch ham tulkilikka o'tmasa bo'lmasligini anglab nahotki bir narsani tushunmayapman deya jiddiy qiyofada xonzodaga qaradi abram sen rashk qilyapsanmi xonzoda birdan yalt etib abramga qaradi va bir lahza tikilib turdida keyin birdan xohxollab kulib yubordi so'ng o'rnidan turib stolni aylanib o'tdida engashib abramning labidan cho'lpillatib o'pdi bunday sahnani o'z ko'zi bilan ko'rgan oqsoch noqulay ahvolga tushdi va patnesda keltirganlarini shosha pisha stolning ustiga qo'ydida oshxona tomonga ketdi guvoh dedi abram uni nikohi bilan kuzatib qo'yarkan hech qachon bo'lmasligi kerak ayniqsa men sirimning ochilishini istamayman lekin endi xursand yo'qku u chalajon va hech qachon odam bo'lmaydi va u ko'pi bilan ikki uch oyga yetadi ammo arslon bor u kuchga to'lgan esa da hali aqlsiz go'dakligiga borib rejamizni rasvo qilishi mumkin qanday taklif berasan abram javob berishdan oldin sekingina boshini burib oshxona tomonga qarab qo'ydida men senga boshqa xizmatkor olib kelaman dedi yukni mening bo'ynimga yuklamoqchimisan ayol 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 odamning do'sti tushunmadim ayol zoti odam emas balki odamning do'sti shundaymi ilgari negadir itni shunday hisoblashardi endi biz itning o'rniga o'tamizda abram kuldi o'ziga sharob quydida bir ko'tarishda uni oxirigacha ichib yubordi so'ng erinmasdan lab lunjini artib albatta sen u ishni bajarmaysan bizlar hatto qadam tovushimizni ham birovlar eshitishini istamaymiz bir kun kelib arslon ham xuddi shu an'anani davom etqazadi abram men seni yaxshi ko'raman ammo ba'zan gaplaringga umuman tushunmayman menimcha matematiklar ham sening masalalaringni yecholmasa kerak sen menga ochiqchasiga ayt oq sochni kim yo'qotadi bu birinchidan ikkinchidan men uning yashashini istayman axir unga mehrim tushib qolgan shunday kezlar bo'lganki men uni tuproqqa belab tashlaganman biroq u miq etmagan xizmatimni qilishdan bo'yin tovlamagan oltin qoida bor har doim o'zing eng yaxshi ko'rgan narsangni qurbon qilishing kerak degan abram iltimos sendan shunday qilginki men hech nimani sezmay his qilmay xuddi hech narsa o'zgarmaganday bo'lsin idishingdagi kutib qoldi aytgancha men mehmonxonaga joylashdim hozir shu yoqqa borishim kerak ishlarim bor buncha tez ketyapsan aslo hali sen bilan albatta ko'rishamiz ha eshitishimga qaraganda bugun zo'r konsert bor ekan ikki kishilik chipta olib qo'yganman demak sen bilan дrуjbada ko'rishamiz deb abram lab lunjini sochiqchaga artdida o'rnidan turdi uchrashuvdan xonzodaning ko'ngli to'lmagan edi u xushtoridan qandaydir boshqacha muomala kutgandi uzoqroq birga o'tirmoqchi edi lekin o'xshamadi albatta bunga oq soch ham xalaqit berdi agar bugun u uyda bo'lmaganida edi ehtimol abram qolardi ayol chekdi ichdi bir nimalarni xirgoya qildi zerikdim judayam zerikdim bunday o'ylab qarasam abram ham zeriktiradiganga o'xshaydi yaxshisi salima bilan zebiga qo'ng'iroq qilaman biror joyga borib chaqchaqlashib o'tiramiz o'ziog'larni ko'rmaganimga ham ancha bo'lib ketdi deya xayolidan o'tkazdi va oqsochni chaqirdi oqsoch negadir javob bermadi umuman uning oshxonada yurgani ham bilinmasdi u barmoqlari orasidagini kuldonga ezida xizmatkorini balantroq ovozda chaqirdi bu safar oqsoch javob berdi va ko'p o'tmay ayolning yoniga keldi xonzoda uning po'rinb kiyim olganini hayron bo'lib nima to'y poyiga ketyapsanmi deya so'radi ajablanib yo'q bu uydan butunlay ketmoqchiman dedi oqsoch xonzodani yanada ajablantirib qorning to'ydimi gap bunday emas anavi erkak bilan men to'g'rimdagi gaplaringizning ba'zilari qulog'imga chalindi hali sen gap poylab yurganmiding poylamadim shunchalik bemalol va baland ovozda gapirdinglarki eshitmaslikning ilojisi yo'q edi keyin mening yashagim kelyapti o'zi bu dunyoga kelib qullikdan boshqa narsani ko'rmadim lekin sira nolinmaganman xudo meni shunday yaratgan tamom vasalom ammo yashagim kelyapti qo'rqmang eringiz hech nimani bilmaydi men sizni anavi bilan osh qatiqligingizni bugun bilganim yo'q hatto arslon kimning bolasi ekanligini ham avvaldan bilaman bergan tuzingizga rozi bo'ling demayman chunki o'sha tuzni o'zim ishlab topganman xayr xonzoda o'rnidan sapchib turdida to'xta deya oqsochning qo'lini ushlamoqchi bo'lganida xizmatkor siltab tashladi xonzoda dahshatdan qotib qoldi axir Bunda bo'lmasligi kerak edi ku ki kimsan qulvatcha qayoqdagi nasl nasabi past yuvindixo'r bitta xotin uning qo'lini siltasaya bunga qanday chidab bo'ladi yo'q xonzoda chida olmaydi chidashi ham mumkin emas o'ldiraman ertangi kunni ko'rmaysan ketib qutulaman deb o'ylayapsanmi bekorlarning 5tasini aytibsan deya baqirgancha stolning ustida turgan qadahni oldida ildam ketib borayotgan xizmatkorning ortidan yugurdi oqsoch uning qadam tovushlarini ilg'agani hamon orqasiga burildi va qadah bilan boshiga urmoqchi bo'lgan xonzodaning qo'lini tutib qoldi qo'yvor zoti past deya bo'kirdi xonzoda xuddi shu payt xizmatkor uning yuziga qarsillatib shapaloq tortib yubordi xonzoda shapaloqning zarbidan emas balki shu paytgacha kerak bo'lsa uning oyoqlarini yuvib qo'yishga ham rozi bo'ladigan ayolning bunaqa keskin o'zgarishidan dahshatga tushib o'tirib qoldi ko'zi yoshga to'ldi ammo yig'lamadi shu qilig'ingni arslon va yoki abram ko'rganida bormi sog' qo'ymasdi deya lablari pichirladi xonzoda oqsoq chiqib ketganidan keyin ham biror soatcha o'tirdi so'ng o'rnidan turib ustuni ham qoqmasdan oyoqlarini sudrab bosgancha boya o'tirgan joyiga keldi qadahni to'ldirdi uning ertaroq qo'ng'iroq qilgisi va voqea haqida qadrdonlariga aytgisi kelgandi ammo ularning telefon raqamini bilmaydi eng yomoni ham shu da ammo abramning o'zi qo'ng'iroq qilib qoldi xonzoda yig'ladi hammang meni yolg'izlatib tashlab ketdinglar mana qayoqdagi yalangoyoq ustimdan ochiqchasiga kulyapti kulganda ham mayli edi urib tuproqqa belab ketdi dedi abram esa uni ajablantirgancha kuldi hozir boraman dedi u go'shakni qo'yib qo'ydi u kelganida xonzoda sarxush edi axir bir emas ikkita shishani bir o'zi bo'shatib tashlagandida yo'q shundoq ekan kerak kerakemas kerakmassizlar menga deya darrov yig'lashga tushdi xonzoda shunda abram unga surat ko'rsatdi unda oqsochning yerda qoniga belangancha cho'zilib yotgan tanasi muhrlangan edi xonzodaning birdan yuzi yorishdi va darrov yana tuntashib afsus menga o'z qo'li bilan bo'g'ib o'ldirish nasib etmagan ekan dedi hazillashdim senday nozik xilqatga men odam go'shtini yedirarmidim ammo bitta gapni aytay shu kungacha sizlarning respublikalaringdagi bitta shaharda juhudlar odam go'shti yeydi degan gap tarqagan edi deya zelenskiy o'zini orqaga tashladi nahotki dedi sabina hayratlanib ha xuddi shunday xohlasang gapirib beraman mayli xullas kimda kim o'sha shaharda yosh bolasini salgina e'tiborsiz qoldirsa juhutlardan birortasi o'g'irlab ketarmish keyin uyiga olib borib rosa boqib semirtirisharmish bola rosa yaltillab semirib tobiga yetgach nima qilisharkan deya uning gapiga bo'ldi ko'zlari kattarib ketgan sabina unning ustiga o'tqizarkan keyin butun oila a'zolari uning atrofiga o'rasharkan yosh qari ayol erkak hamma bigiz iltimos boshqa gapirma qo'rqaman undan ko'ra kel men nega moskvaga kelganimni senga aytib beraman o'zi studentman balki allaqachon o'qishdan haydashgandir ammo qo'rqmayman chunki sen borsan sen SSR moliya vazirisan sening qo'lingda pul o'ynaydi tanish juda ham ko'p hammasidan ustunsan chunki senda pul bor men hozir juda ham xursandman kimsan pavel zelenskiy bilan bitta dasturxon atrofida o'tiribman mana shunaqa sabina juda tez gapirdi shoshib gapirdi zelenskiyni chalg'itish uchun gapirdi biroq zelenskiy deganlari deganlar xilidan emasdi ho'p sen aytgancha bo'lsin o'sha ertaknamo hikoyani senga aytmaganim bo'lsin shundan so'ng zelenskiy sekingina sabinaning qo'lidan ushladi va tortdi sabina o'rnidan turdi stolni aylanib o'tdi zelenskiydan taralayotgan badbo'y hidga chidash uchun oldinroq o'pkasini to'ldirib nafas oldi ha ha hattoki ichkilikning isi ham zelenskiydan taralayotgan badbo'ylikni bosib ketolmagandi u qizning belidan qushdida qo'lidan o'pdi seni isroilga e olib ketaman ertaga ertalab albatta buning uchun bugungi operatsiya muvaffaqiyatli yakunlanshi kerak sssr saqlanishi lozim dedi sssrga nima bo'ldi davlat siri deb zelenskiy ko'zini yumib ochdi keyin ovusarmisan qayoqdagi qizga o'ta muhim gapni aytib o'tiribsan deya o'zini o'zi koyidi keyin o'rnidan turdi da sabinani ko'tarib oldi va endi uy tomon yura boshlaganida qandaydir gup etgan tovush chiqdi zelenskiy yurishdan to'xtadi bir lahzagina qimirlamay turganidan so'ng orqasiga quladi sabina esa chinqirib yubordi chunki zelenskiyning chakkasidan qon oqmoqda edi bechora qiz titragancha atrofiga alanglab ovozi boricha baqirdi shunda kimdir uning ortidan keldi da baquvvat kafti bilan og'zini berkitdi da ts jim dedi o'zbekchalab sabina birdan xotirjam tortdi va xo'p degandek boshini qimirlatdi fattoh norqulovichdan sizga salom biz sizni qutqargani keldik shovqin solmang xo'pmi sabina yana boshini qimirlatdi yigit uni qo'yib yubordi men men haligi ketishimiz kerak vaqtimiz ziq dedi de baquvvat yigit qizning gapini oxirgacha eshitmay sabina ularning ikki kishi ekanini darvoza yoniga borganidan so'ng bildi darvoza tashqarisida sabina andreyning o'ligini ko'rdi uning yonida yana ikki kishining jasadi yotardi gaz qattiq bosilganidan mashina g'ildiraklari chiyillagan ovoz chiqazdi samolyot avvaliga leningradga uchdi u yerda ular boshqa samolyotga chiqishdi sabinaga o'zini bosib olish juda qiyin edi ich iç ichidan otasiga minnatdorchilik bildirar va ko'zidan yosh oqizardi tinimsiz ichaverganidan esa keyinchalik mast bo'lib uxlab qoldi shu boisdan ham samolyot necha soat uchganini ham qo'nganini ham sezmadi fattoh norqulovich uyda edi maishat maishat bo'lmadi yedi ichdi işte qayg'usi oshsa oshdiki kamaymadi xayolida zelenskiy qizini butunlay abgor qilib tashlaganday edi o'g'li komildan yorug'lik chiqmadi endi undan kelajakda biror nima umid qilishi mushkul biroq sabinaning aqli hushi joyida u birorta ishni qilishga jazm etsa albatta oxirigacha yetkazadi hozir ana shu qizi og'ir ahvolda garovda turibdi birov uni garovda demadi lekin aslini olganda shunday hamdam ikkita nozik bilakni olib keldi ular bir biridan chiroyli qaddi qomati kelishgan har ishvasida odamning yuragini takka puka qiladi biroq fattoh norqulovich ularni ko'rishi bilan yodiga yana qizi tushdi axir uni ham kimdir qayerdadir xuddi shunday kuyga solgan bo'lishi mumkinku zelenskiydan bunday narsani kutsa bo'ladi yo'qot bularingni dedi u hamdamga hamdam yo'qotdi yoqmagan bo'lsa boshqalarini olib kelay dedi yo'q umuman kerak emas dedi fattoh norqulovich va mast bo'lib uxlab qoldi uyg'ondi uyiga ketdi uyga borgach u uy yutib yuborgudek bo'ldi shu bois yolg'iz qolishni istamadi hamdamga iltimos qildi ketma gangur gungur qilib o'tiramiz ichimdagi o't hali bosilmadi men qizimni tirik ko'rishni istayman dedi hamdam mayli siz nima desangiz shu deb unikida qoldi ularning ikkisi ham o'tirgan joyida uxlardi chala uxlashardi ular har qanday tiq etgan tovushdan ko'zlari ochilib ketardi ularning bir mahal eshik qo'ng'irog'i asabiy tarzda ketma ket bosildi fattoh norqulovich o'rnidan sakrab turdi o'tiravering dedi ha hamdam ko'zini ochib unga qararkan yigitlarning e o'zlari ochishadi men chidab turolmayman u oyog'iga shippagini ham kiyishni unutib tashqariga yugurib chiqdi bungacha sabina ichkariga kirib bo'lgandi ada deya qichqirib yubordi qiz ota bola quchoqlashdi fattoh norqulovich shosha pisha qizini o'ptida yuzini kaftlari orasiga olib tikildi so'ngra qizim omonmisan qilib deya so'radi yig'lamoqdan beri bo'lib ajalning og'zidan qaytdimada siz bo'lmaganingizda meni o'ldirib yuborishardi deya javob berdi sabina ko'zidan yoshini duv duv oqizib bu orada tashqaridagi shovqinni eshitgan ro'za yugurib chiqdi u eri kabi ezilmagandi chunki ko'p gapdan hali xabari yo'g'idi. shunda esa da qizi va eriga qo'shilib ko'z yosh to'kdi bu orada hamdam yigitlaridan hisobot oldi chechenlar yordam berishdi o'sha bir paytlar siz yordam qilganlarning qarindoshlari o'zlari ular sabab qizni ham ikkita jomadonni ham olib keldik dedi yigitlarning biri bo'ldi sizlarga ikki kun dam nima qilsanglar qilinglar faqat bir biringni o'ldirib qo'ymasang bo'lgani deya hamdam ularning har biriga naqd yigirma mingdan berdi fattoh norqulovich qizi bilan uning xonasida dardlashib bo'lganidan so'ng hamdamning yoniga keldi biroq gaplashaolmadi chunki hamdam hovlidagi karavotda uzala tushgancha hurra otib uxlamoqda edi ertasiga soat o'n ikkilarda uyg'ongan fattoh norqulovich televizorni yoqdi va dahshatga tushdi moskvada partiya markaziy qo'mitasining binosi vazirlar mahkamasining imorati yonmoqda edi binoning atrofini harbiy texnika o'rab olgan harbiylar u yoqdan bu yoqqa yugurishmoqda fattoh norqulovich yuvinishni ham unutib televizorga tikilgancha qoldi ur kaltak sur kaltakning sababini bilmoqchi bo'ldi bildi ham ma'lum bo'lishicha gorbachovning atrofidagilardan bir guruhi shefning dam olishdaligidan foydalanib bosh ko'tarishibdi gorbachevni olib tashlamoqchi bo'lishibdi ammo boris Yeltsin ularga qarshi chiqibdi va kattakonlarning katta ish qilishiga yo'l qo'ymay inini o'rabdi tamom deya hayqirdi fattoh norqulovich endi qirqir boshlanadi endi odamlarning qoni daryo daryo oqadi ro'za erning hayqirishini eshitib yuragini qo'ltiqlab hayoli buzilib yugurib yotoqqa kirdi adasi adasi sizga nima bo'ldi sog'misiz deya chinqirdi eridanda baland ovozda hamdam allaqachon uyg'ongan allaqachon yuvingan allaqachon nonushta qilib bo'lgandi fattoh norqulovichning uyg'onishini kutayotgandi chunki dolyasini olib ketishi kerakku u er xotinning ovozini eshitishi bilan birdan sergak tortdi yana nima balo bo'ldi nahotki fattoh norqulovich menga hamma pulni bersa deya o'yladi Hamda og'ayni xabaring bormi yo'qmi deya baqirdi fattoh norqulovich nimadan dedi hayron bo'lgan hamdam urush urush boshlanibdi moskvaning ag'dar to'ntari chiqib yotibdi yo'g'e hozirgina televizorda ko'rdim it egasini tanimaydi shunday deb fattoh norqulovich hamdamning yoniga keldi va televizorda ko'rganlarini oqizmay tomizmay so'zlab berdi o'zi bir narsaning hidi kelib turgandi ko'nglim sezgandi uka dedi u gapining oxirida endi nima qilamiz aka deya boshini qashladi hamdam birinchidan pul chiqqan joyiga kirib ketadi bir jomadon u yoqda tursin bir kamaziyam sariq chaqaga qimmat bo'ladi shunday ekan eng avval pullarni yo'qotish taraddudida bo'lishimiz zarur ikkinchidan o'zimizni o'zimiz saqlashimiz kerak bunaqangi paytlarda o'g'ri kasboblarning zo'ravonlarning kuni tug'adi chunki biro birovni so'ramaydigan davr boshlandida sen o'tirib tur men hozir darro borib yuvinib kelay